құжаттастыруда ресми страница бөлімін өтеміз. Каналымда яңа болған болсаларыз, абона болып қойыңыз. Абона болып, лайк басыңыз ham болады. Демек басталды дәріс. Demek bu Word 2013 tasviri bu. Word 2013 tasvirida demek birinchi bo'limga kelsak, folio bo'limi bu. Folio bo'limi. Demek mana bu turgan format bu. A4 formatda bo'ladi. Bu A4 formatda bo'ladi. A4 formatda bo'ladi. A4 formatda. Demek bu holatda tasvirlayman. Ko'rinishini o'zi qiladi. Demek razmetka stranitsa birinchi foliomiz demek obычный folio. Demek odatda 20 30 сантиметрлик, яъни шаҳар қандай қағаз керак бўлса, размери керак бўлса, биз шундан танлаб оламиз. Кейин ориентация. Ориентация кирамиз нарса бўлса, демак, ориентация мана бу кўрган ўқиб-кўришимиз, кўрганимиздек бу кинижни ҳолатда турибди. Биз буни листимиз албонни ҳолатга ёзишимиз керак, яъни қолиб чиқарган ҳужжатимиз албонни ҳолатда бўлган учун албонни ҳолатга ёзамиз. Демак, белгилаб оламиз кинижни ҳолатни. Албомни қолатга ўтамиз. Мана кўрганингиздек, албомни қолатга ўтди. Албомни қолатга ўтди. Албомни қолатга энди кейин кирса, размер. Размер қандай размер бизга керак? Ўша қолатни размер чиқаришмиз бўйича. Демак, биз авто размер, мана бу қолатмиз авто размер. Авто, авуч, авиш, кўратлар, авучда авишнинг размери кичикроқ. Авучнинг размери авточга нисбатан каттароқ бўлади. Бунинг эсдан чиқмасин. A4 standart qog'oz bo'lgani uchun A5 o'sha standart qog'ozdan kichkinaroq bo'ladi A5imiz. A3imiz standart qog'ozdan sal kattaroq bo'ladi. Demak, standart qog'ozimiz 21 ga 29.7 sm bo'lar ekan. Mana shu holatda razmerimizni qog'ozni tanlab olamiz. Demak, keyingisi kolonka bo'limi. Kolonka. Demak, ko'proq bizda bu kolonka bo'limi she'rlar yozsak bo'ladi. Demak, keling. Salom. Obuna bo'la bo'lay postinglar postin har masala ketir esdan saqlab qo'ya olay ketirib qolib start qilib qo'yaman endi buni davomi ham bo'ldi davomi ham bo'ldi men qarang masal mana ortada joy qoldirgan bo'lsak, joy qoldirgan bo'lsak, mana bizning endi bu bitta qatorga mana uzun narsa chiqib ketishyapti. Demak, biz buni razmer tasviri kolonkaga bo'lamiz. Demak, ikkita kolonkaga bo'lsak, mana ko'rganingizdek ikkita kolonkaga bo'ldingiz. Ikkita kolonkaga. Bittasi yerga yoziladi. Buni ko'rasizmi? Mana shu chegara bo'ladi. Chegaradan bu yoqqa o'tmaydi. O'rta sentrga bo'ladi. Endi keyingisi trig 3taga bo'lish, 3taga bo'ladi. Chunki mana bergan narsa bo'ladi. Ustiga sinish joyimiz yo'q. Mana 3taga bo'ldi ko'rganingizdek. 3taga bo'ldi. Endi buni ikkita qilsak ham bo'ladi yoki slayva tomon mana har xil qanday holatda bo'lsa, o'sha holatda olib keladi. O'sha holatda olib kelib, mana bu yerda razmerlardan bemalol o'zgartirsak bo'ladi. Razmerlarni bemalol o'zgartirsak bo'ladi. Mana razmerimiz o'zgardi. Endi keyingisini razrif. Ya'ni stranitsa keyingi betga o'tib ketaveradi stranitsa razrif. Razrif keyingi betga o'tib ketadi. И номер строка. Bizda ko'proq hisoblaymiz buni. Каждая страница хабы будет жоқ. Demak, bizda hozir demak bu yerda qarang, demak bizda 20 ta qator yozilar ekanmiz. Agar nechta qator yozishimizni anglab bo'lsak, masalan, nechta razmerda bo'ladi? Demak, 11 razmerda ekan. 11 razmerda 11 razmerda esa 21 yozilar ekan. 21 ta qator sanar ekan. 21 ta qator. Endi keyingisi slivamiz. Demak, mana bu yozgan yozuvimizni slivaga, ya'ni chap tomonga o'tkazib olsak bo'ladi. O'tkazamiz, qaysi holatda kerak bo'lsa, bizga bu holatda kerak, qaysi kerak, tepaga kerak, mana shu holatda o'tkazamiz. Lekin razvedka stranitsamizni keyingisi, asosan mana bu положение, asosan bular, bizga kerakli tomoni, положение rasmning holatini o'zgartiradi. Rasmni o'zgartiradi, bu oldingi darsimizga qarasangiz, mana shu bo'limi bor. Buyam shunday. Bular kerak emas. Birinchi bizga kerak emas. Endi stoka bo'limi.
yoksa kitablarımızı gözük, snoska deyimiz kubrak, snoska çıkarışımız ki, snoska bölüş üçümüzde kubrak, snoska payanızın deyildi, snoska dörtgenimiz ilk malifnin nomu, malifnin nomunun snoskasını yazıp kosey bulardı deyildi, buranın orsalı. Yem ol, yazıp kosey bulardı, silk olup. İyi, ıstavit kılpı, silka kosey bulardı. Hani silki doğru kese, silka kosey bulardı, yem ol olmanı. Silka kosey bulardı, kino olmanı, kitabı. Demek bizlerde bu kubrak unca işletilmeydi. O kadarla kubrakla en rasil kubi. Rasil kubi unca. Bizde kirayla joyu yok. Unca. Kubrak balı çatı. Unca bizde kirayla joyu yok. Bunu kubi. Kubla olaylık. Yok bizde unca işletilmeydi. Reytin 0 olan. Reytin 0 olan bölümde kubrak. Ravanı bölümünde bana profesyon demek bizde bu bana bu profesyon ortografiya yani sözümüzün özgürtürüş kalıtları demek bana salon degen sözümüzde yani olgu uzakışında okşaş sözlerde bizde çıkar ver yaptım bizde okşaş sözlerini çıkar ver yaptım tabi yani bizde okşaş sözler çıkar ver yaptım bizde okşaş sözler çıkar profesyon kitabılar bana görüyorsunuz görüyorsunuz bana kanalın profesyon buna bana bölüp degen joyga mana shunga o'xshash so'zlar chiqarib beryapti bölüp degen so'z. Bölüp degen so'zlar chiqarib beryapti. Mana bölümde ishlaymiz. Isprovleniye. Demak to'g'rilasak ham bo'ladi, bemalol. Isprovleniyega to'g'rilasak bo'ladi. Xato tanchilgan ko'p to'g'rilasak bo'ladi bizda. Bizda ko'proq bo'lim ishlatilmaydi asosan. Lekin mana bu bizda asosan keyin bitta bo'lim bor. Organik redaktor var. Redaktor var degen tahrirlash, yani o'zgartirish kiritish degan, demak, o'zgartirish kiritishda mana bu ograniched format degan formatni o'zgartirib, mayli, rostana qilib qo'yamiz, tahrir qo'yamiz. Razishatga i visegan qilib qo'yamiz. Qada endi bu yerga dav bitiruvchi zashitdan qo'yamiz. Demak, parol. Parol.